Ushbu videoda hayotingizni o'zgartirishi mumkin bo'lgan 10 ta hikoyani bilib olishingiz mumkin. Lekin videoga o'tishdan oldin yangi kelganlar albatta obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni esdan chiqarmang. Sababi chiqarayotgan videolarim birinchilardan bo'lib sizga yetib boradi. Undan tashqari videoni ko'rib olgandan keyin like tugmasini bosishni va kommentariyada ushbu hikoyalarni oldin eshitganmisiz yoki yo'qmi, shu haqida fikringizni qoldirishni esdan chiqarmang. Qani unda biz videoni boshladik. Barchaga salom do'stlar, bu Bilmasvoy TV kanali va Kamina Kobirjaborov. Birgalikda Bilmasvoydan bilimdonga aylanamiz do'stlar. Ana do'stlar, navbatdagi video. Va bu videoda biz hayotingizni o'zgartirishi mumkin bo'lgan 10 ta hikoya bilan bo'lishamiz. Lekin undan oldin esa hozirgi kunda o'sha O'zbekistonda bo'layotgan ba'zi bir noxush xabarlarga to'xtalib o'tmoqchiman va shu tabiiy ofat yoki suv toshqini Sardobadagi vaziyatlardan aziyat chekkan insonlarga biz sabr tilaymiz. Biz siz bilan birgamiz do'stlar. Arena do'stlar, bugungi asosiy mavzu. Demak, 10 ta hikoya. Birinchi hikoyamiz. Bir kun bir inson tog'ning cho'qqisiga xudo bilan gaplashgani chiqqan ekan va tog'ga yetib borganida xudoga yuzlanibdi. Ey xudo, ey yaratgan egam, 1 million yil san uchun qancha muddatga teng? Va xudo javob beribdi. 1 million yil 1 daqiqaga teng. Ey xudo, bo'lmasam 1 million dollar san uchun qancha qiymatga teng deb so'rabdi. Va xudo javob beribdi. 1 million dollar man uchun 1 tenga, ya'ni 1 peniga teng debdi. Yana boyagi inson xudoga yuzlanibdi. Ey xudojon, menga 1 tin bergin debdi. Va xudo ham yaratgan egamiz ham o'sha insonga yuzlanib 1 daqiqa debdi. Demak, hozirgi bu hikoyadan hamma narsaga osonlikcha erishib bo'lmasligini anglab yetdik. Va xuddi shu narsaga, bu o'zi bu hikoyalar ichida yo'q edi, latifa. Ko'plar biladi bu latifani, aynan shu narsaga yetdi. Ya'ni harakat bo'lmasa barakot bo'lmaydi. Bir cho'pon nuqul nolar ekan, nuqul iltijo qilar ekan, ey yaratgan egam, men ham lotereyadan 1 million dollar yutishni xohlayman, iltimos shu menga lotereyadan yutishga yordam bergin der ekan. Shu kechayu kunduz nolish qilar ekan. Keyin farishtalar xudoning oldiga kelibdi-da va so'rabdi: "Ey Tangrim, nima uchun so'rayotgan narsasini bajo keltirmaysan? Axir shunchalik nolish qilyapti-ku, shunchalik sandan so'rayapti-ku, san uchun qiyin emas-ku bu narsa." "To'g'ri, men uchun qiyin emas. Lotereyani sotib olsam, men unga yutuq qilamanmi?" derkan. Demak, harakatda barakat bo'lsin. Qadim o'tgan zamonda bir podshoh bo'lgan ekan. Va u podshoh o'zini yordamchilari bilan bir katta toshni yo'lni ustiga qo'yibdi-da, podshohni o'zi panaga berkinib olib kuzatishni boshladi. Odamlar o'taveribdi, o'sha toshni atrofini aylanib o'tishibdi, yonidan o'tishibdi, podshohni yomonlabdi, yo'llarga qaramayapti debdi. Va nihoyat bir dehqon o'tayotgan vaqtida o'sha toshni ko'radi-da, "Ke" deydi, "shu toshni yo'ldan olib qo'y" deydi. Shunchalik odamlarga xalaqit beryapti deydi. Va shuni toshni olib chekkaga qo'yib, o'zining ketmonini olishga borayotgan vaqti toshni tagida bir o'sha nima tilla turganini ko'radi va hayratda qoladi. O'sha yerda podshohni yozuvi bo'ladi. Kim shu toshni siljitgan bo'lsa, unga mana shu mukofot. Demak, hayotda yalqov bo'lmaslik kerak do'stlar. Ba'zida yo'limizdan chiqqan qiyinchiliklardan erinib, boshqa bir yo'llardan o'tib ketib qolib, mukofotni ola olmay qolib ketamiz. Yalqov bo'lmaylik do'stlar. Donishmandning huzuriga doim bitta muammodan noliydigan insonlar kelar ekan. Va bir kun donishmand ularning hammasini bir joyga to'plabdi-da, latifa aytib beribdi. Latifani bir marta aytganda hamma xandon otib kulibdi. U latifani ikkinchi marta yana aytibdi. Ikkinchi marta aytganida ba'zi bir odamlar miyig'ida kulib qo'yibdi. O'sha latifani uchinchi marta aytganida hech kim kulmabdi. Shunda donishmand ularga qarab: "Ko'rdingizlarmi birodarlar? Bitta latifani 3-chi marta aytganimda sizlar kulmadingiz. Nima uchun har doim o'sha bitta muammoni deb sizlar yig'lab yurasizlar, nolib yurasizlar? Bu degani vaqtingizni nolishga sarflamang."
Bir inson fillarni oldidan o'tayotganda ham hayron qolibdi. Katta-katta bahaybat fillar incha ip bilan boylab qo'yilgan. Va shunda fillarga qaraydigan odamning yoniga boribdi-da savol beribdi. Katta bahaybat filni nozik ip bilan boylab qo'yganlariz nimasi? Osongina uzib ketishi mumkin-ku. Fil qarovchisi kulib aytibdiki, bular maydaligidan mana shu ipga boylanib qo'yilgan. Yoshligida uzolmagan uchun hozir ham xayolida bu ipni uzolmaydi degan fikr ularda qolgan. Ya'ni bu bilan nima demoqchi do'stlar? Agarda siz ham oldin bironta bir ishni qilib xato qilib qo'ygan bo'lsangiz, noto'g'ri qilib qo'ygan bo'lsangiz, u xato sizni bir umrga ip holatiga keltirib qo'ymasin. Ya'ni hayot davom etadi, o'zingizga har doim ishoning. O'tmishdagi xato bu o'tmishda qoldi. Bir to'da qurbaqalar sayohatga chiqqan ekan. Sayohat davomida ikkita qurbaqa chuqurga tushib ketibdi. Juda ham chuqur ekan. Chuqurligini ko'rgan boshqa qurbaqalar u ikkita qurbaqaga qarab, "Ey, chiqmanglar, birodarlar, chiqmanglar, barcha chiqa olmaysizlar. Harakat ham qilib o'tirmanglar, juda ham chuqur ekan." Ikkalasi ham harakat qilibdi. Ikkalasidan bittasi taslim bo'libdi-da, o'sha yerda jon beribdi. Ikkinchisi esa nuqul sakrar ekan. U tepadagilar, "O, sakrama, sakrama, qo'lingdan kelmaydi. Barcha chiqa olmaysan" derdi. U yanada shiddat bilan sakrar ekan. Keyin oxiri bir g'ayrat qilib shu chuqurdan sakrab chiqib ketibdi. Teatrofdagi birga sayohat qilayotgan qurbaqalar, "Sen eshitmadingmi? Biz senga chiqa olmaysan deb aytdik." desa, u qurbaqa aytibdiki, "Mani qulog'im eshitmaydi. Men ya'ni sizlarni eshitmadim. Men o'ylabmanki, sizlar menga dalda beryapsizlar." Bu hikoyadan asosiy mazmun nima? Atrofdagi odamlarning gapiga har doim ham e'tibor qilish kerak emas. Mashhur bir motivator o'zini nutqini boshlashdan oldin $20 ko'rsatib, "Bu $20 oluvchilar bormi?" deb so'raydi. Hamma qo'l ko'taradi. "Men bor, men olaman." "Men bu $20 deydi, ikkiga qatlab, yana ikkiga qatlasin. Oluvchilar bormi?" "Ha, bor, men olaman." Yana qatlab, mayda qilib, oyoq ostiga qo'yib, 3 marta bosganimdan keyin ham buni oluvchilar bormi deydi. "Ha, bor, qo'llarini ko'tarib tur." Va shunda motivator nima uchun bu pulni oluvchilar bor? Sababi $20 qanchalik qatlanmasin, qanchalik oyoq osti bo'lmasin, o'z qadrini saqlab qoladi. Va xuddi shunday siz ham hayotda masalan qiyinchilik ko'rayotgan bo'lasizmi, yiqilasizmi, qoqilasizmi, siz maxsus insonsiz, siz alohida bir insonsiz. Sizda o'zingizni qadringiz bor. Otabek bo'lasizmi, Jamshid bo'lasizmi, Akobir bo'lasizmi, Lutfiya, Sabina farqi yo'q. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz alohida bir insonsiz. O'zingizni qadringizni unutmang. Yiqilasizmi, qoqilasizmi, sizda qadringiz bor, do'stlar. Bir biznesmen qarz beruvchi odamdan katta miqdorda qarzdor bo'lib qolibdi. Qarz beruvchini oldiga borib, "Biron bir yo'lini qilaylik, shu qarzdan qutulaylik." Qarz beruvchi, "Mayli" deydi, "bir xaltachani ichiga ikkita tosh qo'yaman" deydi. "Biri oq" deydi, "biri qora" deydi. "Qizing tanlaydi" deydi. "Agarda qora tosh chiqadigan bo'lsa, qarzingdan qutulasan, lekin qizing menga turmushga chiqishga majbur bo'ladi. Agar oq tosh oladigan bo'lsa, hamma qarzingdan ham qutulasan, qizing menga turmushga chiqish kerak bo'lmaydi." Qarz beruvchi odam toshlarga egilayotgan vaqtida qiz bilib qoladiki, qarz beruvchi ikkita qora tosh olgan. Va shuning xaltachani oldiga olib kelganda qizda 3ta variant bo'ladi. Rad etish, ikkinchi variant toshni olib, qarz beruvchini yuzini fosh qilish va uchinchisi bila turib qora toshni olib o'zini qurbon qilish. Qiz juda ham aqlli ish tutadi. Ya'ni nima qiladi? Ichidagi toshni oladida qo'lidan tushirib yuboradi. Teshikka tushib ketib qoladi, xullas topib bo'lmaydi u toshni. Qiz aytadiki, "Mayli, bu tosh tushib ketdi. Qanaqa toshligini bilish uchun xaltani ichida qolgan ikkinchi toshni ko'raylik" deydi. O'shandan bilsa bo'ladi men qaysi toshni tushirganimni deydi. Boy o'zini fosh qilmasligi uchun rol o'ynaydi va oq tosh ekanligiga ko'nishadi va shu bahona qarzdan qutiladi. Demak, do'stlar, muammoni, har qanday muammoni yechimi bor. Faqatgina sal boshqacharoq yondashish kerak. Bir
keksa inson qishloqda yashar ekan. O'sha qishloqda yashaydigan odamlar bu keksa insondan juda ham bir charchagan ekan. Sababi bu inson kimni ko'rsa faqat haqoratlab, avzoy buzuq, kayfiyati buzuq yurar ekan. Ko'rgan odamlar, ko'rgan qishloqdoshlari u insondan aylanib o'tib boshqa ko'chalarga kirib ketib qolar ekan. O'sha inson bilan suhbat qilmaslik uchun. Oradan bir muncha vaqt o'tib, gap-so'z tarqalib qishloqda. Nima emish? U inson xursand yurgan emish. Hamma bilan yaxshi gapirishni boshlaganmish. Hamma hayron. 80 yil hammani so'kib yurgan, hammani haqoratlab yurgan inson bir haftaning ichida o'zgarib qolishi mumkin. Hamma hayron. Bor bilaylik-chi, nima gap ekan? Atrofiga yig'ilishibdi. Nimaga buncha kayfiyatingiz yaxshi? Shu vaqtgacha hammani so'kib, avzoyingiz buzuq yurardingiz desa, bu hech qanaqa siri yo'q. 80 yil davomida men baxtni ketidan quvdim. Baxtni ketidan quvishni bas qilib, hozirgi hayotimdan zavqlanishni boshladim va shundan men kayfiyatim ko'tarildi. Shu sababli men xursandman. Bu hikoya nimani anglatadi do'stlar? Baxtni ketidan quvish kerak emas. Baxt bu bizning hozirgi holatimiz. Sababi biz nafas olayapmiz, biz yashayapmiz. Hozirgi hayotimiz bu bizning baxtimiz do'stlar. Bir kun bir nonvoy yog' sotadigan odamni sudga beribdi. Qozini oldiga borgandan keyin qozi so'rabdi, nima sababdan bu insonni sudga beribsan? Sababi shundaki debdi, men bu insondan har doim yog' sotib olardim. Lekin yog'ini uyga borib o'lchasam, yarim kilodan ozroq kam, shu sababdan oldinga olib keldim. Qozi yog' sotadigan odamdan so'rabdi, nima sababdan bu insonga kam yog' sotyapsan? Nima taroziing yo'qmi? Nima sabab bo'lyapti desa, bu narsaga meni ayblash kerak emas debdi. Men nonvoydan har doim yarim kilolik non olaman. O'sha yarim kilolik nonni qo'yib, o'sha nonga o'lchab sariyog beraman. Ya'ni ikkalasini vazni teng deb men har doim o'sha yarim kilo sariyog beraman. Demak, ayb menda emas, ayb nonvoyda debdi. Bu hikoyadan asosiy mazmun nima? Nimani eksangiz, o'shani o'rasiz. Hamma narsa o'zingizga qaytib keladi do'stlar. Bir ko'zi ojiz qiz bo'lgan ekan. Va nuqul o'zini yomon ko'rar ekan. O'sha ko'zi ojiz bo'lganligi sababli. Lekin u ko'zi ojiz qizni sevgan yori bor ekan. Jonidan ortiq ko'rar ekan. Va u qizga aytibdiki, "Ke, turmush quraylik." Qiz aytibdiki, "Turmush quraman, lekin undan oldin men dunyoni ko'rmoqchiman. Dunyoni ko'rsam, albatta senga turmushga chiqaman." dedi. Va bir kun kimdir ko'z tashlab ketdi va u ko'zlarni boyagi qizga jarrohlik amaliyoti bilan qo'yish. Qiz ko'zini ochsa, dunyoni ko'ribdi. Va ne ko'z bilan ko'rsinki, yigiti ko'r ekan. Va shunda yigiti, "Endi menga turmushga chiqasanmi?" desa, "Yo'q, men ko'rga turmushga chiqmayman" deb ketib qoldi. Shunda yigit yig'lagancha xat yozdi qizga. Xatda ko'zlarini asradi yozilgan. Bu hikoyadan men o'zimga ikkita mazmun oldim. Birinchisi, ba'zi bir insonlarga qanchalik yaxshilik qilmang, ular bu narsani bilishmaydi. Ikkinchi olgan mazmun, masalan, bir xil odamlar boyib ketadi, bir xil odamlar omadli bo'lib ketib qoladi. O'sha narsada o'zgarib qolmang. Ya'ni qiz oldin ko'rmasdi, birdan ko'radigan bo'lib va ko'r insonni ko'rib ipsan qilyapti. Bu xuddiki, demakki, oldin bir kambag'al bo'lgan odam boy bo'lib ketib, oldingi kambag'al do'stini ipsan qo'ygandek. Mana shunaqa do'stlar, sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan hikoyalarim shundan iborat edi. Qaysi hikoyalarni eshitgan bo'lsalaringiz, albatta kommentda qoldiring va eng yoqqan hikoyani o'zingizga tanlab belgilab kommentda yozib qo'ying. Videoni like bilan qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Sizlar bilan Kaminaga ko'birchab bo'ldi. Keyingi videoyu lavhalagacha xayrli qolaman.